Qizni yo o'ligini, yo tirigini olib kelasan. O'ldirvor. Bizni kimligimiz biladi hamma. Qaraysan? Yaxshi dam olding? Man bilan qochganingdan afsusda emasmisan? Buxorodamiz. Chilonganda 1-2 kun bizni topisholmaydi. Shu bahona aylanmaymizmi? Telefonim qolib ketibdi-yu. Man borib olib kelay, hozir kelaman. Yo, men bilan borasanmi? Yo'q, ichida o'tirgin. Top. Eshitaman. Opa, qizni topdim. Yaxshi. Uyga olib kel. Bolani nima qilay? O'ldirvor. Shunaqa qilay.